about it. About it, to him about it. To him about it. Sugun said the hour I can do it. Sugun about it. Berçe kursam toylisa mehmonlar qilar gelse ama kursam toylisa mehmonlar qilar gelse oshi taras mona her kim shu gina aitsa oshi taras mona her kim shu gina aitsa Mubarak, mubarak, yaxshi kunlar mubarak. Temlen koyu kızının güçlü ağzı Tanlara ağab gülümüş temlen koyu kızının güçlü ağzı Kamıl can kılar tebrik Elim halkın teberrük Sağızlar kılar tebrik Elim halkın teberrük Tamaşeler mul mul gay makam büzrü Tamaşeler mul mul sinay makam büzrü Mubarek toy mubarek Mubarek toy mubarek Yaxşı günler mubarek Şükür şen yavrı kündür Toylarınız bu bağırmak Bir gün tuyağına kimdir Ay çiçeklik mu bağırmak Salom do'stlar, yildoshlar. Salom qalbi quyoshlari. Sog'inib keldik sizni, qora ko'z, qora qoshlari. Umr kundur omona diydor ko'rishmoq davlat. Bu o'tkinchi dunyoda bir biroga g'animat. Yashang doim hurmatda. To'm do'ma izzatda. Yaxshi kunda, yaxshi to'yda bel bog'lab biz Hofizlar xizmati avlon bora. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun Fayzi muhtasham to'yxonamiz dostonasidan bismilloh ila to'yiga to'yona bilan chiroyli niyata ila qadam ranjida aylagan aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum. Ko'z oydin birlar bugun xonadon sohibi sohibalarni qutlab to'yxonamizga kelgan nuroniy otaxonlar Munis muhtarama aziz onajonlar avvalambor xush kelibsizlar qadam ringizga qasronatda bo'lsin. Albatta Musaffo osmonimiz ostida yana bir yaxshi insonlar xonadonida sizlar bilan yorug' yuz ila diydor ko'rsatganimizdan bag'oyatda xursandmiz va buning uchun yaratgan Allohga shukrona bildiramiz. Azizlar bugun shu mahallamizda bobruli, hurmatli barchamiz uchun aziz bo'lgan, barchamiz uchun qadrli bo'lgan Jumaniyoz o'plari stolodasida. Rahmatli Rajaboy otamiz, marhuma Ro'zikajon onamiz, hurmatli Matnazar akamiz, Malikajon yangamiz xonadonida katta to'y, katta shodiyona guvohi bo'lyapmiz albatta.
Bugünkü shodiyonamizni faiziy davramizni sababchisi Muhammadali o'g'limiz bo'ladi. Albatta Muhammadali o'g'limizni yaratgan Allohim umri bilan, rizqi bilan, quvonch shodliklari bilan bergan bo'lsa deymiz. Va bugünkü to'y, bugünkü shodiyona bilan nafaqat Matnazar akamiz, Malikajon yangamizni kutlaymiz. Shu qatorda hurmatli kudalari Faxriddin akamiz, Mayassarxon opamizni nabira bilan muborak bo'l etamiz. Hurmatli otavoy otamiz Anarjon onamizga, Darmonjon onalarimizga chovliq to'ylar muborak bo'lsin. Mana shu nabirani, evarani, chevarani Allohim sizlarni xonadoningizga, bag'ringizga umrini uzoq, rizqini butun qilib bergan bo'lsa deymiz. Albatta Shohruxbek ukamizga, Laylaxon kelin singlimizga otalik, onalik vaqti muborak bo'lsin. Bugun sizga mana shu ulug' ne'mat Muhammad Ali farzandingizni bergan yaratgan Allohim ketidan qiz farzand bersin, o'g'il farzand bersin. Mana shu farzandlaringizni ota-onangiz bilan, yaqinlar bilan birga orzu havaslarini, baxtu kamolini ko'rmoq sizlarga Farruxbek nasib etsin deymiz. Albatta Muhammad Ali o'g'limizni umrlari uzoq bo'lsin, kelajagi porloq bo'lsin, yurgan yo'llari yorug' bo'lsin, o'qimishli ziyoli inson bo'lib elimizga, yurtimizga, shariatimiz va masjidlarimizga xizmat qiladigan solih inson bo'lsin deb samimiy niyatlarni izhor etamizda. Hurmatli Shohruh Media studiyasi rahbariyati sizu biz bilan, albatta san'atkorlar bilan, xalqimizga xizmat yurgan Matnazar akamizga boboli baxti muborak bo'lsin deymiz. Ilik nabira to'ylar muborak bo'lsin. Allohim mana shu nabiraingizni xonadoningizga qadamlarini qutlu qilib, fayzu barakati bilan, umri rizqi bilan bergan bo'lsin deymiz. Bugun beshik to'yga yetkazgan Allohim mana shu Muhammadali o'g'limizni yosh to'ylariga, sunnat to'ylariga, muchal to'ylariga yetkazsin. Inshaalloh nasibamiz qo'shilsa, farz to'ylarda ham shu aziz insonlar qatoridan xato bo'lmasdan kelib, kelin salom olish baxti barchalarga nasib etsin deymiz. Hurmatli otavoy otamiz Anarjon onamizni, hurmatli Darmonjon momolarimiz yana bir bor chovliq to'ylar bilan chin qalbimizdan muborak bo'l etamiz. Albatta bugungi to'y bilan Farruxbek ukamizni muborak bo'l etamiz. Matnazar akamizni eng yaqin insonlari, ukalari Xushnudbek og'amizga ham bugungi besh to'ylar muborak bo'lsin. Mana shu Muhammadali o'g'limizni eng quvonchli kunlari, to'ylari hamisha sizu biz bilan birga o'tmoq nasib etsin. Yaratgan Alloha mana shu Shohruxbek ukamizga, Laylaxon kelin singlimizga yana egizakdan o'g'il qiz farzand berganda yana ko'z oydin birla kelib shu xonadon sohibi sohibalarni qutlamoq, tabriklamoq barcha barchamizga nasib etsin deymiz. Va azizlar, keling endi ijozat bersangiz Muhammad Ali o'g'limiz uchun atalgan bugun yozilgan to'y dasturxonimizni, beshik to'y davramizni ochib berish uchun davramiz markaziga shu mahallamizni yaxshi yomon kunlariga beminnat, beykami ko'z labbay deb kamar basir kirgan hurmatli otavoy ekamizni taklif etsak. Otavoy aka, sizga ham mahalla to'y muborak bo'lsin. O'zingiz va barcha mahalladoshlar nomidan xonadon sohibi sohibalarga yaxshi tilaklar bildirib, Muhammad Ali o'g'limiz uchun atalgan bugungi beshik to'y davramizni ochiq deb e'lon qilib bersangiz, xush kelibsiz. Rahmat. Assalomu alaykum mahalladoshlar. Yana bir mahallamizda bir ajoyib kecha shu Matnazar ukamizni oqtiqi bo'libdi. Mana shu otavoy g'amlarni, ikki otavoy g'amlam oqtiq bilan Jumani azoblani, Abdurayim bilan sulolasini hammasini oqtiq bilan tabriklayman. Shu farzandimiz kelajakda elimizga, yurtimizga ajoyib xizmat atadigan ajoyib inson bo'lib yetishsin. O'zbekiston bayrog'ini baland ko'tarsin. Yeb ichib ajoyib deb o'tiraverasizlar. Shu bilan ochiq kechamiz. Rahmat. Rahmatimiz, hurmatli otavoy aka, salomat bo'ling, umr uzoq bo'lsin. Bildirgan duolar, samimiy talablar yaratgan Alloh dargohida ijobat bo'lsin. Albatta aytganingizdek, shu Muhammadali o'g'limiz ota-onasiga, bobosi, mamosiga mehrli, muhabbatli farzand bo'lib, albatta shu jannat makon O'zbekistonimizda hamma havas qiladigan bir o'qimishli ziyoli inson bo'lsin. Ota bobolari kabi elda aziz bo'lib, mustaqil O'zbekistonimizni nomini butun dunyoga tanitadigan bir o'qimishli yigit bo'lsin deb samimiy niyatlarimizni izhor etamiz. Azizlar, hurmatli mehmonlar, to'y davomida barchangizga yaxshi kayfiyat hamroh bo'lsin. Oldimizga tortilgan o'zbekona dasturxonga nozu ne'matlarga yoqimli ishtaha tilaymiz. Albatta eslatib o'tamiz, bugun bugungi faiziy davramizni eng sifatli va professional darajada qamoqlayotgan, media sohasida ko'p yillik tajribaga bo'lgan, media sohasini mahoratli vakillari Azizbek hamda Suhrob media
studiyasi vakillari borlar. Albatta ularga ham ishlariga omad tilaymiz. Bilamizki Matnazar akamiz farzandlari Shohruxbek, Farruxbek bilan xalqimizga xizmatida mana shu media sohasida xizmat qilib kelyaptilar. Albatta kasbingizdan baraka toping deymiz. Bugun media sohasida kelgan albatta ustozlari bor, shogirdlari bor. Ana shu ustozlar va shogirdlar bilan birgalikda bugungi davramizni chiroyli tarixlarga muhrlashdi. Azizbek studiyasi hamda Surofbek media studiyasi yigitlari sizlar uchun bizlar uchun xizmat qiladilar. Inshaalloh bugungi to'y oqshomimiz siz kutgandek faizli va maroqli bo'ladigan umiddamiz. Ijozat bersangiz endi davramizni albatta qalbga yaqin navolar Dilrabo kuyi qo'shiqlarida davom ettiramiz. San'atkorlar sahnasida yana sevgan san'atkor, yoqimli ovoz sohibi albatta siz bilgan, siz tanigan, siz sevib qo'shig'ini tinglaydigan Dilshodbek Hayitovga navbati beramiz. Dilshodbek, xushkepsiz davramizni faizini bersin. Inshaalloh shu Muhammadali o'g'limizni yosh to'ylarda, sunnat to'ylarda ham birgalikda xizmat qilmoq siz u bizga barcha san'atkorlarga nasib etsin. Marhamat.